20. asırda texnika rivojlanishining yuksak cho'qqisiga chiqishiga qaramay, mamlakatlar o'rtasidagi sovuq urush xavfi saqlanib qoldi. Bir-biridan axborot o'g'irlash hamma davrdagidek qiyin bo'lib qolaverdi. Kosmosdagi sun'iy yo'ldoshlarning vazifasiga esa bu ish kirmas edi. Olimlar axborot o'g'rilarini, to'g'rirog'i o'g'irlik qurollarini yasay boshlashdi. Birinchi yashirin fotokamera 1905-yilda Angliyada, Londonda ishlab chiqarilgan bo'lib, u mazkur maxfiy agentlar qurollari yasalishida tamal toshi vazifasini o'tadi. Siz tasvirda ko'rayotganlaringiz 20. asrda xususan 1911-yildan 1969-yilgacha bo'lgan davr ichida ishlab chiqarilgan maxfiy fotokameralardir.